Hi everyone, how are you doing today? I hope you are doing well with your English learning. Okay do'stlar, mana bugun dialog darsligimizni 5-qismiga ham yetib keldik. Tayyor bo'lsangiz, qani bo'lmasam boshladik. Do'stlar, videoni davom ettirishingizdan oldin bir muhim eslatma. Agar siz kanalga qo'shilmagan bo'lsangiz, podpisatsiya, ya'ni qo'shilish tugmasini albatta bosing va mana bu qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib, все ya'ni hammasi so'zini tanlab qo'yish esingizdan chiqmasin. Chunki agar siz buni tanlab qo'ysangiz, meni yangi videolarimni siz qidirib o'tirishingiz shart emas. Ya'ni poisk berib qidirmaysiz. Meni videoim chiqishi bilan, ya'ni yangi video chiqdimi, siz albatta xabar olasiz. Ya'ni sizga xabar boradi. Xo'p. Bugungi dialog darsligimiz mavzusi vaqt haqida, ya'ni what time is it? What time is it? Ya'ni soat necha bo'ldi? Xo'p, bugungi dialogimizda ikki kishi suhbatlashadi, Natasha va Toni. Xo'p, har doimgidek dialogni bir marta xuddi suhbat o'tayotganday qilib o'qib berishga harakat qilaman. Siz diqqat bilan talaffuzlarga e'tibor berib tinglang va ikkinchi marta izoh berib, tarjima qilib, sekin o'qib tushuntirib beraman. Bir eslatma, dialogni demak, o'qib tushunib bo'lganimizdan keyin video oxirida bitta bonus savolim bor va o'sha savolga sizlarning javobingizni kommentda kutib qolaman. Qani bo'lmasam boshladik. What time is it? We are going to be late. It's a quarter after 7. We are on time. Don't panic. But I thought we had to be at the restaurant by 7:30 for the surprise party. We'll never make it there with all this evening traffic. Sure, we will. Rush hour is almost over. Anyway, the party starts at 8 o'clock. But I do need help with directions. Can you call the restaurant and ask them where we park our car? Okay. Hop in the... dialog analiz qilamiz. Birinchi, Natasha, ya'ni ayol kishi gapiryapti. What time is it? What time is it? Soat necha bo'ldi? We're going to be late. We're going to be late. We are going to be late. Ya'ni biz kech qolamiz. Soat necha bo'ldi? Biz kech qolamiz, deyapti. Endi Tony javob beryapti. It's a quarter after 7. It's a quarter after 7. Ya'ni 7 dan 15 minut o'tdi, deyapti. It's a quarter after 7. 7 15. Demak, mana bu xo'p. It's a quarter after dan keyin xohlagan o'sha soningizni qo'yishingiz mumkin, ya'ni soat raqamini qo'yishingiz mumkin. Shunda o'sha soatdan 15 minut o'tgan bo'ladi. It's a quarter after 1 desangiz, demak 1 dan 15 minut o'tgan bo'ladi. Yoki it's a quarter after 5, 5 dan 15 minut o'tgan bo'ladi va hokazo. Xo'p, Tony davom etyapti. We are on time. We are on time. Demak biz vaqtida bo'lamiz. Vaqtida bo'lamiz, deyapti. Ya'ni vaqtida yetib boramiz, vaqtida o'sha yerda bo'lamiz. Hali ham hozir biz vaqtimiz bor degan ma'noda we are on time, o'z vaqtidamiz, deyapti. Don't panic. Don't panic. Ya'ni panikaga tushma, ya'ni qo'rqma, xavotir olma, deyapti. Chunki men bu ayol uje soat necha bo'ldi, biz kech qolamiz, deb baliga xavotir olib xullas shunaqa deb so'radi, soat so'rab shunaqa degan uchun, demak bu aytayapti, don't panic deyapti, qo'rqma deyapti. Xo'p. Endi Natasha gapiryapti. But I thought we had to be at the restaurant by 7:30 for the surprise party. But I thought we had to be at the restaurant by 7:30 for the surprise party. Albatta uzun, ozgina murakkabroq gap. Xo'p, tarjimasi. Lekin man o'ylagandimki,
biz restoranda 7:30 gacha, ya'ni 7:30 gacha restoranda bo'lishimiz kerak deb o'ylagandim. Nima uchun for deyapti? For the surprise party. mana bu surprise party bu biror kimga, biror kimnikiga, o'sha qanaqadir bazimga o'sha odamni o'ziga aytmasdan sirli ravishda plan qilib, rejalashtirib, kutilmagan tashrif qilib borganingizda, kutilmagan o'sha tashrifni surprise party deyiladi. Ya, shunaqa. Kutilmagan tashrif. Kimdir o'ziga aytmasdan o'sha bazmiga, shunga o'xshab bazmiga yoki uyiga tashrif buyursangiz, demak, ana shu narsani inglizda surprise party deydi. Surpriz kecha, surpriz bazm. To'g'ridan-to'g'ri tarjima qilsa agar. Endi tarjimasini to'liq qiladigan bo'lsak, lekin men o'ylagandimki, o'sha surpriz kechaga soat 7:30 gacha restoranda bo'lamiz. Demak, o'sha surpriz kechaga soat 7:30 gacha restoranda bo'lamiz deb o'ylagandim, deyapti. Shunaqa. Hop. Will never make it there with all this evening traffic. We'll never make it there with all this evening traffic. Ya'ni biz u yerga hech qachon mana shu kechki tirbandlik bilan yetib bormaymiz, deyapti. We'll never make it there degani, demak, biz u yerga hech qachon bormaymiz deganday tarjimada bo'ladi. Misol uchun inglizlar ko'p ishlatadi. Aytaylik, masalan, meni kimdir taklif qilsa, meni o'rtog'im taklif qilsa, xo'p, borishga harakat qilaman, balki bormasligim ham mumkin deb ikkilanish bo'lsa, demak, keyin men o'sha kechagi partiyaga shuna borsam, ular meni ko'radida, "Oh, did you make it?" deydi. Did you make it? Yoki you made it deydi. You made it, ya'ni "Oh, keldingmi?" deganday. Ya, you made it. Keldingmi? Deganda shunaqa tarjimada bo'ladi, ha. Demak, we'll never make it there degani biz u yerga hech qachon bora olmaymiz. Nima uchun bora olmaymiz deb? Chunki deyapti, men shu mana bu kechki tirbandlik bilan. Demak, biz mana shu kechki tirbandlik bilan u yerga hech qachon bora olmaymiz. Endi Tony aytayapti. Sure, we will. Ya'ni biz albatta boramiz, deyapti qisqacha qilib. Sure, we will make it there deb uzun qilib aytmayapti-yu. Demak, sure, we will. Siz men bu sure deb aytsangiz ham bo'ladi. Amerikaliklar odatda sure deb man raga urg'u berib aytadi. Man British way, ya'ni britanlarning talaffuzini yaxshi ko'raman. Ya'ni sure, we will. Ha, demak, ha, biz albatta boramiz. O'ziga ishonch bilan aytayapti. Xo'p, rush hour is almost over. Rush hour is almost over. Over. Demak, shoshilinch, ya'ni shoshilinch payt deyarli tugadi. Shoshilinch, ya'ni tiqilinch, tirband payt deyarli tugadi, deyapti. Rush hour degani qachonki odamlar hamma juda ham band, hamma yoq-yoqqa yuguryapkan, ham kichkinmi, nima deydi, vaqti yo'q, hamma nimagadir shoshilayotgan payt bo'lganda mana shu holatni rush hour deydi. Ya'ni shoshilinch, to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilsa, shoshilinch vaqt, shoshilinch soat, shunaqa. Xo'p. Anyway, baribir nima bo'lsa ham, nima bo'lganda ham, the party starts at 8 o'clock. Xo'p, nima bo'lsa ham, baribir ham bazm soat 8 da boshlaydi. The party starts at 8 o'clock. But ammo
toni gapiryapti. I do need help with directions. But I do need help with directions. Yoki directions. Xo'p. Lekin menga yo'nalish bilan menga, ya'ni yo'nalishga, yo'nalishni topishga yordam kerak, deyapti. Direction shu yo'nalish degani. I do need deb agar siz nimanidir I do need desangiz, man bu need menga kerak, men muhtojman degan ma'noni man bu do ni yordamida kuchaytirib aytasiz. Menga juda ham deganday. I do need help. Menga juda ham yordam kerak. Ya'ni yordamga juda ham muhtojman degan ma'noda keladi. Do xuddi very-ga o'xshab, very juda ham o'shani o'rnini bosib, mana bu need-ni ma'nosini kuchaytirib beradi. Demak, but I do need help with directions. Lekin menga yo'nalish bo'yicha menga juda ham yordam kerak. Ya'ni bu hozir yo'nalish topa olmayapti. Shunaqa. Xo'p. Can you call the restaurant and ask them where we park our car? Ya'ni uzun gap, ozgina qiyin tushunishingizga. Can you call the restaurant and ask them where we park our car? Aytayapti, endi restoranga telefon qilib, biz mashinamizni qayerga? Xo'p, nima deylarda o'zbek tilida stoyanka qo'yish qanaqa bo'ladi? Stoyanka. Xullas, stoyanka desam tushunasizmi o'zbekchasini eshitmadim hozir. Xullas, aytayapti, restoranga telefon qilib, bizni mashinamizni qayerga stoyankaga qo'ya olishimizni so'ray olasanmi deb, demak, Natashadan so'rayapti. Can you call the restaurant? Can you call the restaurant? Restoranga telefon qila olasanmi? And va ask them where we park our car. Va ulardan qayerga biz mashinamizni qo'yishimizni, ya'ni mashinamizni o'sha stoyankaga qo'yishimizni so'ray olasanmi degan ma'noda keladi. Xo'p. Dialog yana bir marta o'qib beraman. Keyin undan keyin bonus savolni sizlardan so'rayman va javobingizni kommentda kutib qolaman. Xo'p, diqqat bilan e'tibor bering, dialogni boshladim. What time is it? We are going to be late. It's 7:15. We are on time. Don't panic. But I thought we had to be at the restaurant by 7:30 for the surprise party. We'll never make it there with all this evening traffic. Sure, we will. Rush hour is almost over. Anyway, the party starts at 8:00. But I do need help with directions. Can you call the restaurant and ask them where we park our car? Okay, do'stlar, endi bonus savolga o'tamiz. Bugungi bonus savolimiz bonus question, bonus savol. What time is it now? What time is it now? Hozir soat necha bo'ldi? Siz hozir mana shu videoni ko'rayotgan paytingizda soat necha bo'lganini kommentga raqamlar ishlatmagan holda faqat so'zlar bilan ingliz tilida javob berishga harakat qiling. Xo'p, this is it guys. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.